Taqdir menga bergan mukofotsiz. Umr yo'llarimda suyanchiq yo'ldosh. Shukrki baxtiyor yashaganmiz biz. Siz bilan hamisha dildosh va sirdosh. Nurdek porlaganim, baxt kamolim. Boringizga shukr, juft halolim. Yaxshi yomon kunim o'tar siz bilan, oilam ustuni, qahra g'ururim. Qo'rg'onimiz faizli o'g'il qiz bilan. Dilda ham, tilda ham to'lgan shukrim. O'tinchim abadiy kulsin iqbolim. Boringizga shukr, juft halolim. Dard ketar yelkangiz uzra qo'ysam bosh, men uchun e'tibor gullarin tering, biror sabab bilan to'kkanimda yosh, sevinch bera oling, tabassum bering. Kunlari quyoshim, tunda hilolim. Boringizga shukr, juft halolim.